keseye bozun kutu olamadım. Bopta, hop. Sizler de yapışmak oğuladım, Mesela telefonda kimlerdir katıdır mağazını düşündürüp atken eylerdi, kuddu mağut görüyorsan, bit görüyorsan, kol buna görüstesin, kuddu koru atken de. Ram tum, tarararararar. Başımda şilepe, kolumda planşet, çevremem gitere, müzik mühendiski, giyimlerim brit, kılıç duruşlar, yaşasın Taşkent, çok giyiyorsular. Çevremem gitere, koşulum Samsun, kim gelir yakması, vay özür pardon, hiç bari demez ki. İğzat tozu boy, sözler yem adi, stil bladnoy, tatan dan dan. Hayal, bu kim ne kozuğa? Ukta ve kemen ne kurgan o geldi, onu göller yetkerle, kurgan mısınız? Assalomu alaykum hammaga hurmatli podpischiklar. Mana bugungi video murojaatim. Shu mana bugungi video murojaatim deb gap boshlaydigan, video chiqaradiganlarga, uje sizlarni video murojaatinglar ham video murojaatga keldi mana. Jamoqa video murojaatim deb gapirib jonga ham tegib ketdinglar to'g'risi. Hammaga video murojaat qilib, iltimos shu video murojaat so'zini ishlatmanglar iloji bo'lsa. Video murojaat deb urish ham odamlarning joniga tegib ketadi. Endi hammalarni qo'pol qilib aytganda video murojaatingizga qo'ydim video murojaatimni. Mas adası o ağayının mı hatını o ana kevat Rusya'da. Nima shekillashtirasan? Nimaga shekillashtirasan? 3 oy bo'lyapti ko'rmagan. Tezlash. Dadasi nimaga bu bechorani urasiz? Ha, bu ham o'ziga moslashtiryapti-da. Ha. 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. Muhammad Islombek? Ertalab sizni kim uyg'otadi? Ertalab meni uyg'otish uskunasi degan. Budunni giring-giring degan ovoz chiqsa, chiqarsa, aslında ular kulib uchib turadi. Eng shirin ovqat qayerda bo'ladi? Shirin ovqat qozonda. Noma, o'ynolmasan. O'rtaga tushib nima qilasan? Padaringga la'nat. Paxtakor, paxtakor. Shu boshimni devorga urib, majaqlab tashlayman. Yo'q, to'ppa tuzuv o'ynab turuvding. Ha? Oyog'ingga qop tovdi eshitmay, mana bizga uzat.
Bu kaptanın şu halı yarıp da sen yiyemiz mi? Yutuk sen de hamiydi mi? Eh lan da vur lan da vur. La paşak la. Merhaba, assalamu alaikum. Şu fırsatdan faydalanıp ushbu sanada tug'ilgan Nuriddin dostum, sizni tabriklayman. Nuriddin sog'-salomat bo'ling, 100 dan oshib yuring. Yoshingiz 100 dan ham oshib ketsin. 150 dan ham oshib ketsin, xolos. Yashayverib, yashayverib zerikib keting. Buna yoshlar bo'lib 100 tasini bo'ling. Qarang lekin, sog' bo'ling. Voy, sandiqni och. Ichida nima bor ekan? Voy, och. Voy, o'lmasa. Voy. Meni ham qizimni o'sha yoqqa olib borib qo'y. Hop, mayli, yura qol, ko'p bo'kirma. Hop, bor, bor tezroq. Ha, qizim, nima qilyapsan? Yer yotgan bir meni aldatdi. Sanda sovuq qiluvdi ichida atigi bitta bor ekan. Shunisiga ham shukr. Senga olam olam gul etaginga siqqanicha ol. Ha, adasi juda ham xushvaqsiz. Ha, bollarning onasi meni tabrikla. Paxtakor yutdi. Voy, shunaqami? Ha, juda ham yaxshi o'tdi-da. Ha, tilaklagini. Bugun maosh olganman. Nu. Bu yushi paxtakor. Ish qilib har doim paxtakor yetaversin-da. Assalomu alaykum, hurmatli podpischiklar, zerikmayapsizlar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Endi sizlarda ham shunaqa bo'ladimi degan rubrika bo'yotdi, shuning davomiga bir narsa kallam kelib qoldi, yoshlikni eslab. Sizlarda ham shunaqa bo'lganmi? 5-6 yoshingizda ana musicha bor, qush semiz, qush musicha. Shuni chumchuqni oyisi deb o'ylaganmisizlar? Men shunaqa deb o'ylardim, chumchuqni oyisi deb o'ylardim, chumchuq katta bo'lsa musicha bo'lsa kerak degan anaqa deb. Shunaqa bo'ladi, katta bo'ladi deb o'ylayman. Shunaqa bo'lganki, ana buqa, sigirlarni farqiga bormasdan hammasi buqa ediku, sut beradigan ham, sut bermaydigan ham. Tovuq xo'rozlar ham ajratilmasdi, hammasi xo'roz edi. Shunaqa bo'lganmi? Agar kommentda qoldirsanglar, bunaqa narsalardan ko'p bo'lganda yoshlikda. Meni kutyapsanmi? Seni kutyapman. Professor xotini bo'lmayman, sen ochig'ini aytaver. Sandan o'zi professor chiqadimi? Buvim professor bo'ladi dedilarmi? Bo'laman. Bu sitkanmi shu? O'lib qolaman. Lekin shuni bilib qo'y. Professor xotini hamma narsani bilish kerak. Kir yuvishi ham, ovqat qilishi ham, tapiq qilishi ham bilish kerak. Professor xotiniga yordam bermaydimi? Professor fan bilan mashg'ul bo'ladi. Omon bo'l bo'lmasa. Rozimasmisan? Yo'q. Nima bunaqa ahmoqqa yerga tegmayman. Tema sen tema, Mirza Tere. Kelaman ko'changa korgani, axir senga man qolganman o'rgani. Bu xayollarim olganing olgani, sevaman harakatim bekorgami. Ishqingda man yallama yallona, ko'zlari tim qora bu ayyor fajringda allama. Jina nakarmila muja. Давайте разберем это предложение по составу. Найдите в нем главные члены предложения. Муж главный. Неправильно. Главный – жена. Это у вас жена главная, а у нас муж главный. Не спорьте или как. Найдите здесь подлежащее. Сам не знаешь, что ли? Жена подлежащая. Правильно. А муж это что? Муж надлежащий.
Sardar qoqi nima degani? Qoqi? Qoqi? Tuxum? Tuxum, tuxum, tuxum. Esladim, esladim, esladim. Turshak nima? Turshak? Turshak-ku. Asadbek oğlum bir hareket yapma. Men hozir oyini kasalxonaga olib ketyapman, tushundingmi? Sen qo'rqmasdan o'tirgin. Ey, qorbobo bugun senga uka olib kelar ekan, uka olib keladi. Oğlum, qo'rqmasdan o'tirgin, xo'pmi? Qani, bu yoqqa kel. Kel, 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 boray mana xayrlashib. Sen qo'rqmasdan o'tirgin. Qorbobo bugun senga uka olib kelar ekan, uka olib keladi. Oğlum.